Yana Maximus gap yo'q. Kimga nasib qilsa xudo xolasi baraka topadi aka. Mana jigarlar. Shu To'raqo'rg'onda Zvezda oti bor akalar. Maximus Karim aka ham ko'p chopgan. Shu otni bolasi deyishdi. Jonivor. Xudo xolasi. O'zi go'shqa bersa Maximus aka. Bir dunyo bo'ladi inshaalloh. Qancha puli? 400 ming. Ishga yuradimi ishga? Ishga zo'rmi ishga? Ishi zo'rmi? Gap yo'q. 400 ming. Kelishlarda kam bo'ladi-da? Bo'ldi aka. Akalar. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi kun xayrli bo'lsin jigarlar. To'raqo'rg'ondamiz, Shahidon qishlog'ida, ot bozordamiz. Xudo xolasa bugun chiroyli qilib videoga tortamiz. Shep qancha bo'ldi? Ey, 12 yarim. 12 million 500 mingga. Jigarlar bugun 16 aprel hafta kuni. Seshanba do'stlar. Chiroyli qilib xudo xolasa tortib beramiz. Birinchisiga toyla. 6 million 400. Baraka de, o'sha mazlimi aka, baraka de. Mazlimi o'shani aka, men yo'l qilib. Baraka de. Baraka de, rozichilik bilan faqat. Rozichilik bilan sotaman. Bo'ldi aka, baraka de, birovdan kam so'rama, bor baraka. Bering aka. Bering aka. Sotaman 64 bo'ldi. Yaxshi. Bering, bor baraka de. Ariq qo'y bo'lmasa. Bering aka, yopishgan. Bering. Ozgina bor. Ozginasi men. Ozginasini Alloh bersin, ey do'stim. Keling. Qarang. Ey, baraka. Bunga 6.5 bo'lsa 6 million 400 ga baraka de. Qani tog'a? Foyda qolmadi. 66 kilometrda yuklab keldi, 64 olganman. Olgan odam. Aka, chicha foyda beringchi, 50 ming foyda beringchi, keling mehnatiga shu odamni. Apparatdan. 50 ming foyda beringchi. Bizdan beringchi, bu apparatdan tez. Ha. Hoji bo'y 50 ming so'm bo'ldi. Ana, qani tog'a, choy puli bo'ldi, choy puli. Ana zibor puli ham hozir 20 ming. 20 ming foyda. 64 yarim akalar. Aka, keling, ash 50. Yo'q, olib chiqib berasiz. Olib chiqib, yo'l kira qilar ekan, shuning uchun aytasman. Olib chiqib ketgan 65 bering sizga. Ana bo'ldi, aka. Keling, endi 50 ming so'm Alloh bersin. Tushmaydimi? O'zi foyda qiladigan pul 87 ming pul qolyapti. Menga qarab, faroq. Pulim bo'shayapti, xola. Nomer aytgan do'stim, nomer. 94. 94. 106. 106. 8855. 8855. 64 yarim dedim, yo'q dedim. 65 beraman, oldindan beraman. Bo'ldi, qatnashasiz. Yo, olib chiqib berasiz, hozirmi? Menga o'sha. O'sha 64 yarim. 6 yarim. 6 yarim, 6 yarim. Polvon to'yli nech puldan? Qanchadan? Bo'ldi akam. Xo'p. Kimdir endi bilmaydi akalar YouTube'ga qo'yishga. Tortib qo'ysa bo'lar edim, shep. Sotiladigan. Xo'p. Assalomu alaykum. Qanchadan? 7 million kam bo'ldi. Kelishlarda? Erkak to'ylami? Erkak. Nomer aytib qo'ysin. 99 lik. 99 ha. 514. 514. 2313. 2313. Yo'g'li toza. Qanchadan savdo ko'rdi? Ochiq. 6 million 300 bo'ldi. 6 million 300. Ikkitasi 12 yarim million bo'ldi. Bunisi. Ana burul bo'ladi bu. Burul o'zi 6 million 300. Bunisi jupik 12 yarim. Mana akalar. Xullas. Ola pakka bunisi jupik 12 yarim, 6 million 300 bo'libdi akalar. Oka ola toy nech pul ola toy? Chep. 12. Yosh qanaqa bo'ldi? 2 yasharga o'sha o'tdimi? Yo'q, yoshiga to'lib o'tdimi? Yoshga borgan yo'q. Qanchaga? 1 yoshga. 1 yoshga. Qulimmi? Gap yo'q, yusaymiz. Savdo qancha ko'rdi, aka? 10 million 700. 10 million 700. Tuyoqlar zo'rmi? Qo'l bola shakilliga o'zi ham, ha? Yedishdi, garantiya. Nomer aytibman, aka. Nomer 90 lik. 90 lik, ha? 566. 566. 1077. 10 77. 77. Bo'ldi akam, savdoga baraka. Bozoringiz bersin. Ikkov teng erkakmi? Ikkov ming kelsin. Mana jigarlar. Yo'qlar. 7-8 oylik.
Yozga da olasi yoshiga. Yoshiga. 130 bora? 125 ha? 135, 140 chiqqan, o'chigan bo'ldi. 140 chiqadim. Yedishdi garanti. Garanti. Qanchadan beramiz? Bunisiga 10 million, bunisiga 8 million. 8 ga 10. 5 qashqa 8. Nomer aytib qo'y do'stim. 99. 99 ha. 607. 607. 55 53. 55 53. Mana bunisini ko'rsatib qo'yin. Mana jigarlar. Xullas 10 millionga 8 million 140 ga 135 dedi. Bor. Kelishamiz Xudo xolasa. Mana jigarlar orqa holat. Aloqaga chiqaveramiz xullas. Kafolatga beramiz ha yedishdilarni. Bir oyga. Bir oyga gap yo'q do'stim. Hop hop. Aka to'yda nech puldan shep to'yla? Kam bo'ladimi? Erkak murg'ochimi? Erkak ekib o'yami? Yozga yoshiga to'ladi do xolasa. Savdo qanchadan bo'ldi aka? Har xil aka. Nech pul balanti? 66. 66 gacha. Nomer aytib qo'y aka. 99. 95 lik. 95 lik. 866. 866. 1353. Aka savdoga baraka. Akalar xullas aloqa chiqaveramiz. Xo'p. 120 25 bor erkak. Anuncha. Yana bola. Ona bola mı aka? Nech pul aytyamiz aka? Bolasi chi? Uyam biyami? Yana bolam desam an deganlarga? Yo'q. Ha, uzr. Men yaxshi eshitmayman. 3000 ga bu nechi bular? 16000. Bo'g'ozmi, bo'g'ozmasmi? Bo'g'ozmi. Ikkovi ham. 3000 dollar akalar. Qashqasi bunisi 16 million. Ha? Kam bo'ladi-da, xudo xolasa. Nomer aytib qo'y aka. 201 93 lik. 91 lik. Aha. 201 0505. 0505. Mana akalar. Bo'ldi aka, savdoga baraka. Nechinchi qoringa bo'g'oz hozir? İkincisiga qashqacha? Bu ham ikincisiga. Xo'p, 16 million kam bor, bunisi 3000 dollar akalar. Menimcha paroda rossiyski. O, 160 bor akalar. Jonivor. Ish qashqa ekan akalar. Aka sotildimi to'yla? Chep. Qanchaga aka? 15200. Jupi. 7 milyon 600 dan bo'ladimi? Barakasini bersin aka. Do'stim, go'shga boqildimi? Ha, so'qumga. So'qumga? Va alaykum assalom. Yoshi qanaqa? Yoshi 2.5 yoshga yaqinda. 2.5 yoshga. Oyoqlari butunmi? Hamma yo'q. Mana chiqar. Nech pul aytamiz? Endi 16 million deyapmiz. 16 million kam bo'ladi, ha? Kam bo'ladi. So'qumga tayyor. So'qumga tayyor. Nomer aytib qo'ying do'stim. 93 lik. 93 178 178 0616 0616 savdoga baraka. Bo'ldi gap yo'q do'stim. So'qumga boqilgan ekan akalar, xullas aytilgan narxdan albatta kam bo'ladi. Nomerlarni aytdik. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Hay mashalloh. Qashqa kelibdi akam, qashqa bolasida. Jonivor. Necha oylik bo'ldi hozir? 25 kun. 20 oyga bormadimi hali? Hay maladiz. Ko'rsangiz. Nechinchi bola bu? İkinci bolası. İkinci. Şunda bir, hop, gidete 6-7 yaş boladı onası ha? 6 yaş. 6 yaş. Bir 75 boladın mı? Yok, boladı. Boladı ha, bir 70 üstü de. Arlovski mi? Arlovski? Adalar. Simeş. Cihana var. Yuvaş mı oza? Kolga zor mu? Bola erkek. Maximus bolası. Uzumuzu Maximus, soru korku. Hek yap yok aka. Jana. Nech pul aytamiz aka pulini? 10 ming dollar. Ammo bolasi ko'rsatmasin aka. O'shani Maximus bel bolasi. Gap yo'q aka. Nomer aytib qo'y aka. Nomer o'shandan o'ylasiz. Boshliqdanmi? Bo'l. Nomer aytib qo'y aka. 93 lik. 400. 400. 0082. Maximus o'zini bel bolasida. Garantiyasi bilan. Ha, garantiya. Bo'ldi, jigarlar xullas. Yo'g'i. Uyam qo'yilgan. Olgan odam o'zi yana qo'yilgan. Qaysinga qo'yildi aka?
Yana Maximus, gap yo'q. Kimga nasib qilsa, xudo xolasi baraka topadi, aka. Mana jigarlar. Shu To'raqo'rg'onda Zvezda oti bor, akalar. Maximus Karim akam ham ko'p chopgan. Shu otni bolasi deyshti. Jonivor. Xudo xolasi. O'zi go'shqa bersa Maximusga, aka. Bir dunyo bo'ladi inshaalloh. Da, bu yog'i ot qolsa, xudo xolasi joni sog' tursa mana akalar. Hozir yana bo'g'oz. Aka, bo'g'ozlik aniq to'xtadimi? Yana Maximusga qo'yilibdi akalar. Qora aka olindimi, sotiladimi? Hozir ko'kki bolasi qora. Nechinchi bola? 4-chi. Urg'ochmi, erkakmi? Urg'ochi, ammo jonivor. Urg'och bo'lsa ham go'zal ekan, ko'rsangiz. Bu nechinchi bola, to'rug' aka? 3-chi. Bu ham urg'och. Bu erkak. Mana jigarlar. Nech pulni aytamiz, qora aka? Ko'k nech pul? 40 million deyapti. Buchi. 30 million. Jupiga 70 million. Shunaqami? Savdo qancha bo'ldi? Jupiga bo'ldi menimcha. 58 jupiga. Mana jigarlar. Yuvoshmi, qora aka? Xarakterlari zo'r, mo odamga yaqinligi. Mana jigarlar. Xullas jupiga 58 bo'libdi, aytilishi 70 million bu. 1.70 ga boradi ko'k bu akalar. Bola surg'ochi. To'lov biyaniki erkak ekan akalar. Va 1.60 ga borib qoladi ha to'lov biya. Boradan 1.60 ga. Qora aka, nomer aytib qo'ying. 90 lik. 560 1933 savdoga baraka qora aka. Jigarlar chiqaramiz aloqaga. Olindimi qora aka? Qanchaga? 16. Ha, barakasini bersin. Sizsiz, Alloh yaxshi kechirsin. 16 million. 20 million. 20 million. Urg'ochi ekan erkak. Ha, barakasini bersin. Zo'r bo'pti, aka, arzon olibsiz. Mana jigarlar, xullas. 15 kun bo'lib qolgan-a tug'ganiga? Ha, 15 kun bo'lib qolgan menimcha. Nima deysiz? Bo'ldi, ko'rsatamiz otam hozir. Hozir mana. Nechinchi bola ekan, aka? Yo'q, bolasi nechinchi bola ekan? 2-chimi yo 3-chimi? 2-chimi? Nasib bo'lsa qayerga ketadi? Marg'ilonga buyursin, aka. Akalar, xullas, olinibdi 20 million so'mga jigarlar. Bolasi 2-chi bola, erkak. Yaxshi biy ekan akalar. 15.5 ga bermadingizmi, hoji tog'a? Yoshi qanaqa buni yoshi, hoji tog'a? Yoshi 6 yosh. 6 yosh. Rabochi ishga yuradimi? Yo, go'shga boqildimi? Rabochi nomer aytib qo'ying bo'pti. Toylarga qo'shib qo'yamiz. Nomer aytib qo'ying, hoji bobo. Sotaman endi undan pastman deb. Bering, arzonroq qilib bering bo'lmasa pul bo'shaydi. Bo'shaydi. Olib boryani yedirmaysiz-da bunga. Rasxod endi bo'ldi. Endi ketaman. $15,152 kelgan ekan. Hozir sotilmasa nomerlarni olib beramiz akalar. Ishga yuraveradi menimcha rabochi. Jigar, assalomu alaykum. O'tgan ayyomlar bilan sog'-salomat. Norom bu yaxshilami? Yoshi qanaqa jonivor? Yosh iyin nosida 1 yosh bo'ladi. Iyini nesda? E, gap yo'q. Qayta. Qaytalmi? Jinnay soqovlab qopdi. Nechada qilib qo'yildimi? Jonivor bir qirg'i usta. Bir qirg'idan baland oz turishi. Nech pul? 15 million deyapti. Bo'ladi go'n. Yaqini. Bozor 11 million 200 ming qildi. 11 million 200 ustiga yursa sotamiz, ha? Bo'ldi. Yedi ishdiga garantiyami? Garantiya. 100 tuyoqlarning tozaligiga, tanasini sozligiga. Bir haftaga kafolat. Bo'ldi, mana akalar, xullas. Faqat ulug' kafolat emas, xolos. Nomer aytib qo'y do'st. 93 lik. 93 938 938 93 47. 93 47. 47, ha? Bo'ldi, savdoga baraka. Bormi yana? Biyalar bor. Biyalar. Uyda. Uyda. Tuya bor. Tuya ham bor. Bo'ldi. Akalar, xullas, mana shu nomerga aloqa chiqamiz. Tuya izlagan akalarim ham nechta bor tuya? Tuya bitta bor hozir. Bitta urg'ochmi, erkakmi? Erkak. Erkak. Qurbonliqqa bo'lsa bo'laveradi. Shep, nomer aytib qo'ying, hoji bobo. 94 lik. 304 lik, ha? 301. 1202. 1202 bo'ldi, savdoga baraka.
Sotib keting buni. Qurbonlikka bo'xsi bo'lmaydi uni? Yo'q, o'zi yemda. Yemdami? Yoshi yetadimi? Yoshi yetadi. Bo'ldi do'stlar. Savdoga. 13 yosh. Savdoga baraka. Bu yoqda ham bor ekan akalar, hozir bilamiz. Do'stim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizimiz. Charchamasiz. Yotdim dedim. Ech bilan. Taksiga 13 dan beri o'rlaydi hali. Tala olishganmi? Yo, bir qatoriga. Bir qatoriga. Tala olishga 13, 14, 15 kam bor. Bo'ldi. Ammo jonivor krasavchiklar ekan. Uchov teng erkakmi? Ha, erkak. Erkak. Yosh qanaqa o'zi? Yoshiga to'lmagan hali. Yoshiga to'lmagan. Ay, inshaalloh. Mana jiganlar. Xullas. Puliga arziydiganlar ekan akalarim. Bunisi qora to'riq, bunisi burun. Bunisi 15 ga yakka olingangi. 15 million. Yakka olganga. O'rtadagi to'riq. Uchi? 14. 14. Holatiga qarab ekan narxi ham. Holatiga. Savdo bo'ldimi ochiqchasi? Savdo bo'ldi. Qanchadan? Sirmi? Bo'ldi, savdolashamiz ha bu yoqni. Sanagan hisob. Sanagan hisob. Nomer aytib qo'ying do'stim. 99. 99 ha. 322. 57. 03. 7 ishchi kafolat ha. Sinovga beraveramizmi? Bo'ldi akam, bozorga savdoga baraka. 35 nari berisi bordi hozir balalik ha. 140. 140 ta metr solingan. Mana 137. Bu qorasi. Ana qora qashqami? Nalda 140 dan chiqadi aniq ha. Bo'ldi, gap yo'q. Bunisi necha shar bo'ldi? Bunisi 2 yashar mana tishi. Hali tishamabdi jonivor ha? Menga bo'ldi. Menga bo'lgan. Tuyoqlar toza. Tuyoqlar toza. Sini yaxshi ekan sini jonivor. Otib olsa bo'lar ekan. Bo'ladi. Buni qancha aytamiz? 22 kami bor. 22 million so'm. Mana jigarlar. Yaxshimi xarakter? Zo'r. Yosh bolalar mana shu yerda minib aramaga qopishdi. Bo'l. Faqat bo'l charchoqda turib. Charchoq ekan jonivor. Hammasi. 4 kundan beri yo'l yuribdi bular. Ha, bu yoq ozginagina dam berib, mehr berilsa bu yoq bo'ldi. 150 ni nari berib chiqadi. 60 metrlangan. 60? Ha, gap yo'q. 60 metr. Qo'l seni olib qo'ysin, chiqib kelding. Ha, folonchi. Savdo bo'ldimi aka? Savdo pastroq bo'ldi. Bozor pastroq. Nomer aytib qo'ying. O'sha. Hozirga bitta qaytarib qo'yaylik. 322 99. 99 322 5703. 5703. Aka, savdoga baraka. Jigarlar, xullas, aloqaga chiqaveramiz. Mana shu to'rovi, shu akam o'zidan ekan. Bosamiz akalar.